ertasi uyda o'tirsa eshik taqillatdi-da. Eshik. Kecha soat 1 endi. Hali havo aylagan, momaqaldiroq chaqmoq, jala quyapti. Eshikni ochsa soat 1 da qaynasi turganmish-da. Qo'rqib ketibdi. "Tinchlikmi, oyijon?" debdi. "Nima qilib yuribsiz?" debdi. "Yarim kechasi oyijon, havoni qarang, ham yoz usti boshingiz ho'l. Ertaga shamollab qolib, gripp bo'lib, o'lib qolsangiz" debdi. "Qaynatam mayli yashab ketadi, bolalaringiz mayli chidaydi" debdi. "Men qanaqa chidayman" debdi. "Men sizni kuyovingiz, men qanaqa chidayman oyijon" debdi. "Nimaga bunaqasiz? Unisi soat 1da kelibsiz oyijon, yarim kechasiga. Ko'cha to'la daydiytlar oyijon. Hammasizni tishlab, yeb, o'ldirib qo'ysa, qaynatam mayli yashab ketadi. Bolalaringiz mayli chidaydi. Men kuyovingiz, men qanaqa chidayman? Men qanaqa sizsiz yashayman oyijon" debdi. "Ikkinchi kechqurun ko'chada yurmang. Boring, keting uyingizga" deb eshikni yopib qo'ydi. Qara, qanaqa hurmat qilgan qaynasi.